Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlarimiz. Surxondaryo viloyati Termiz shahri. Bugungi chislomiz 13-may. Mana ahvolni o'zi ko'ryapsiz. Yo'lda o'rtasi tekstil, yashil dunyo bozori yon atrofida bo'lgan avariya holati. Bir narsani ko'p ta'kidlab o'tmoqchiman. Shofyorlarimiz bugungi kunda ko'p yo'l qo'yda belgilariga bepisandlik qarash oqibatida tezlikni me'yordan oshirish oqibatida mana shunaqangi juda ham ayanchli o'lim va halokatlarni oqibati bo'lib kelyapti. Iltimos, yo'lovchi haydovchilar, yoshlar, kattalar, yo'llarga e'tiborli bo'linglar, tezlikni me'yordan oshirmanglar. Me'yordan oshirsalaring qonun qoidamiz bor, jarimasi bor. Jarima qilsa dodvoy qilib yig'lab yurasizlar. Yig'lashni bas qilib, bu ko'chada bizlar yuramiz, na ko'chaga chiqolyapsiz, na yurolyapsiz. Peshaxotlarni pisan qilmaysizlar. Sizlar dastlaringdan insonlar mana bunday qilib avariya, buni qaranglar. Kim kafolat o'zi mana buni balki ichida bir 3-ta bola bordir, balki bir voyaga yetmagan chaqaloq bordir, nima? Yosh bolalar bordir, chaqaloq bordir. Nimaning oqibatida mana shular xaloq bo'lib o'lib ketyapti? E'tiborsizlik, qonunimizni pisan qilmaganligidan, tezlikni me'yoridan oshirgani oqibatidan mana shunaqangi ayanchli halokatlarga olib kelyapti. Agar men bir narsani talab qilib qolaman ichki ishlar va boshqa narsalarga, iltimos yo'lni bahona qilmanglar. To'g'ri, o'nqir cho'nqir yo'llar ko'p, nosozlik hokimiyat tomonidan bo'lyapti, lekin nosozlik degani avariya qil degani emas, avariya qil degani emas, bu asos bo'la olmaydi. Iltimos, bizni insonlarimizni hayoti xavf ostida qolyapti mana shunaqa yo'l, ayniqsa yoshlarimiz bugungi kunda moshinni boshqarib umuman bespredel, umuman na peshaxotga qaraydi, na svetoforga qaraydi, na tezlikka qaraydi. 60-70-80 ichida yuradi bu shahar ichida. O'zi mana mashinalar o'zi zo'rg'a o'tib ketyapti, bunlar qarang. Bu 70-80 haydaydigan ko'chami bu? Qonunni nima qilish kerak? Hurmat qilish kerak. Qonunni buzganlaringdan keyin jarima qo'yadi, shtraf qo'yadi. Gaylar norozi bo'lasizlar. Nimaga norozi bo'lasizlar? Ular ham havasak qo'yatgani yo'q, qasddan qo'yatgani yo'q. Qonunni belgilamagan, mensimaganlaringni oqibatidan. Bu sizlarga qonunsiz davlat emas, bu O'zbekiston. O'zbekistonning o'ziga yarasha qonun qoidasi bor. Shuning uchun iltimos, mana ko'rib turibsizlar hozir mana shu ahvolni, yo'l qoidasiga e'tiborli bo'lib qaraganlaring yaxshi, lekin hozir ichki ishlar mana gay xodimali kelgan yo'q, lekin fuqarolarimiz u yoqdan bu yoqqa yuribdi. Odami tirik qoldimi? Ichida necha kishi bor ekan? Qanday ag'darilgan bu? Kobul turibmi? Ha, u yerga yana bitta mashinamiz. Hozir uni ham ko'rsataman. Mana bu yo'llarni qarang. Mana ahvolda. Mana buni qaranglar. Puli ko'payib qolganda bular puli ko'payib qolgan, mensimaydi. Qonun qoidani bilmaydi, keyin gay ishlasa yig'lab yuradi. Shtraf urdi, u qildi, bu qildi. Qora oynani qoraytirishimiz kerak. Umuman qoraytirmaslik kerak. Pardaga ruxsat berdik orqasiga. Qora nima kerak? Tupa tuzuk yorug' kunda ko'chani ko'rmayapti, parda qo'yib yo zatimnyoni o'yna qilib ko'radimi? Ko'zi ko'r emas-ku bularni. Mana shular agar tezlikni pasaytirganda edi, mana shunaqangi ayanchli holat, avtohalokat yuz bermas edi. Buni o'zlari qilyapti, buni bir hokimiyat yo militsiya kelib qilayotgani yo'q, yo prokuror qilayotgani yo'q. Fuqarolarimiz, taqdirlaring, o'zlaringni ehtiyotliklaring o'zlaringni qo'llaringda, birovni qo'lida emas. To'g'ri, Alloh taqdiri, lekin baribir o'zlaring avaylab avval asramasalaring, birov sizlarni avaylab asramaydi. Unaqa joyi yo'q. Mana endi jamoa joyi erkak hamma yig'ilgan. Shu narsani guvohi bo'linglar, tezlikni oshirish oqibatida. Mana bugungi kunda yosh-yosh Matiz haydab yuribdi bolalar, umuman yo'l qoidasiga amal qilmaydi. Umuman bir video qilib chiqarsangiz, terpilar deydi. Gap terpilar kelakda emas. Bo'ysunish kerak qonun qoidaga. Mana Damas'ni gapirmasa ham bo'ladi. Bilmayman nima bo'lgan bu Damas'chilarga ham, liniyadagilarga. Mana hurmatli yurtdoshlarimiz, reportajimiz Surxondaryo viloyati Termiz shahri. Mana bu tekstil, yashil dunyo ro'parasida bo'lib o'tdi. Mana shunaqa avariya holatlariga iltimos ichki ishlar e'tiborliroq bo'lib, iloji boricha ko'chani har 100 metriga radar qo'yinglar. Iltimos, insonlarimizni nimasi hayoti xavf ostida qolyapti mana shu haydovchilarni dastidan. Nimani qonunni mensimaydigan, qonunga tupurib qo'yib bir joyini qo'yib qo'yganlar dastidan yosh-yosh chaqaloqlarimiz o'lib ketyapti. Yoshlarimiz moshin ichida yong'inda qolib o'lib ketyapti. Nimani dastidan?
Mana shunaqa anga qonunni mensimagan, bepisand bo'lgan insonlarni dastidan. E'tiborli bo'linglar, inobatga olasizlar degan umiddaman. Xayr.